Hamaga assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Toshkent viloyati Zagata tumani Nazarbekdamiz, Halbek firmasida. Bu sigirimiz sotilgan ekan, hurmatli do'stlar. Bir akamiz kelib, sog'lig'ini ko'rib olyaptigan. Aka, sog'lig'ingiz yaxshimi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Chaqirmoqchiman. Kecha sog'lik ko'rilgan bu. Jamolaga kecha kech payt 24.5 mingga baraka bo'ldi mashin ol. 24.5 ga. 25 litr suvga berdim. Aha. Kecha payt sog'ib oldi, oldilardi. Necha litr berdi? 14 litr berdi. Bitta sog'qanda. Ha, mana hozir yana sog'amiz, aka. Xudo xolisi. Sog'inni ko'rib olyapti. O'ziga ishda o'yirim bo'ladi, to'g'rimi aka? Ko'rib olyapti. Shuna qilgan ham ma'qul bir yo'l. To'g'rimi aka? O'yirim bo'ladi. Bugun hurmatli do'stlar 11 sentyabr haftaning dushanba kuni. Sog'a kechirib ko'rib olmayapti. Sizlar kesalari ham xudo xolasa. Kechirib ko'rib qo'ymadingiz. Bakka. Ha bo'ldi. Sog'ib oling kamadan. Bu sigir ha? Vashi gap yo'q. 28 litr 24 million. 24 million. Vashi gap yo'q. Tekshiraman. Bo'ldi, bo'ldi. Sotilib mana bu. Hatto hozir ham ko'rib olish kerak, o'kimoldi. Sog'onni. Sog'onni. Tobi. Ertaga anaqa bo'lmaydi. Ha. Bermadi, bermadi, bo'lmaydi. Kelib mana shu nechta sigir bo'lsa, hammasini sog'ib beraman. Birinchi qorida bor, 25 litr berayotgan. Tekshirib olishim mumkin, imkoniyati bor. Ana okamni ham kecha olib chiqib tortdilar, oke to'xtaydi-da. Pulga olasiz molni dedim. Sog'ib uch mahal ko'rib oling dedim. To'xtadi. Kech payt mana sog'di, yo'llarda 14 litr berdi. Bitta sog'qan. Bitta sog'qan. Hozir mana yana sog'onmi deb, mana ko'ramiz sog'ib qoldi. Sharoit zo'r sizlarda, sog'ib ko'rsatib berishga imkoniyatlar hamma yoq bor, xudo xolasa. Mana shu molni ham jamolaga olib chiqaramiz, oke. Kecha chiqarib. Mana, hurmatli do'stlar. Katta sutli molimiz. Suti ishlaymadigan akalarimiz bo'lsa, mana mana shu molni tavsiya qilaman. O'zi ham yirik mol, yelini ham dahshat, xudo xolasa. Jamoa mana shu mol kech ertalab 20 litr bergan. Kech payt 16 litr berdi. 36 litr sutdi. 36 litr, 30 ga beraman. Bu bolasi bormi? Bolasi o'lib qolgan, aka. O'lib qolgan. Ne bola, sog'inga. Qochib qo'ydim. Ochgan videolargacha bor. Mol bo'lsa yirik narsa, bo'yi 1.60 shuna chiqsa kerak. 1.70 dan kam emas. Kam emasmi aka? Bu narsa sog'ib tekshirib olinglar mana. Har bir 2 narsaga kelib, ustiga o'yirim bo'lib, nima desam bo'ladi. Okay, mana bormagan bemalar qolapti. Yo'q-a? Ha. Hurmatli do'stlar. Jamolarga. Nasi? Yaxshi bo'ladi. Buniga bu qachon mana? Sog'olsin 23 million bola turg'ochi. 20 inch qori. Qancha sutga? 25 ta sutga. Mashin bola? Ha, 23 million. Yo, rostmi? Mana bola turg'ochi. Barakasizlar. Mashin sog'olishadi 25 litrdan kam bersa olishing. Mana bu 22 ta. Aha. Birinchi qori. Bola turg'ochi, birinchi qori, bu ikkinchi qori. 25 million kami bor. Mana oqimiz 25 million kami bor. Kami bor. Bu 23 million kami bor. Ikkalasini ham 25dan beraman, 22 beraman. Bu ham aksiyami? Ha, 5 kun 6 kun bo'lib chiqqan. Ma'lum o'tishidan kam bermaydi. Yana bir hafta. Sizlarda aksiyangizda yangilik bo'lsa, sizlarda 5 ta aksiya bo'lgan. 5 ta aksiya, o'zini 5 ta aksiya. Pastiyani arzon bo'lgan. Ikkinchi qora. Hamli firmasi. Kuretchi. Shoshilinglar, mana 6 ta tishi bor. Bu sog'ilgan hozir. Bu qachon xunadi? Xunadi, ikkalasini ham olasiz xunadi. Ikkovi ham xunadi. Buni ochdi, bunisi bir haftalik. Ma'lum mol o'tishidan kam bermaydi. Xudo xohlasa. Sababi endi ishiqlari endi qaytdi. Mana molni borsiz. Biz sog'inni olmay qolsizmi? Kechqurun olib beramiz xolasiz. Ertaga ertalab 3 mahal, 4 mahal olib beraveramiz. Kerak bo'lsa. Ha. 20 nechta? 3 million kami bor, 25 tus. Qoraysiz? Ha. Aksiyani yomon. Yomoni ketdi. Aksiyani yomoni mana. Aksiyani yomoni ketyapti. 6 kurech, 2-chi qora. 4 kurech, 1-chi qora. Bu shu. Hali buni farroq qilmang. 2 kun bo'ldi kelganingiz, molni charchadim. To'g'ri. Bor, mana molni. Qorani bolasi mana qorag'onachi 500 ming bolasi mana. Gap yo'q. 25 ming kami bor. Bunaqa menchi. Keyin ham uchinchi yerni topishdingmi? Kelib mashina o'lchab olasiz. Ikki mahal, uch mahal, to'rt mahal farqi yo'q. Kerak bo'lsa man 30 ham berish mumkin-da. Bu mol 30 ta beradi hozir. Endi yerishlar qaytdi. Hozir 25 ta beryapti. 25 ta, 24 ta, mana 25 ta aniq. Mana 25 ta. Hozir mana hurmatli do'stlar, sutchi akamiz kelgan. Hozir bir minut. Oytdan damazi sutlarni mana shu mollar sutini olib kelib. Mana sutli bola mana 19 million 22 ta 23 sutli bor. Qaysi mol? Bola bey bola faqat. Mana bola bor. Sog'ilgan. Sog'ilgan.
Karamayın.
23 milyon, 25 tır çıkıyor. Sağı bulun ya falan. Bolik daha da yani. Akşam uyarım böyle. Bak bir araba geçe. Ne çolun yaptı? Tüge araba versin. Keçe kontör letre bergen ekan. Ha sen neçte bergen? Tüge araba versin. Ya bismillah. Aşım oldu. Şunca resim yap. Falan kaçmayın. Yap bu etiketi. Bola? Ha bola. 10 litre mi ne? Ucu yes. Ne ola ki? Tabi. 16 litre dedi, okum al. Keşmek 14 litre dedi. 30 da, 30 da. Yine tor yemin on bulu, okum aşma. 30 da sütge. Diğerler koru olsa, okum. Gel gel. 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 Barakah qo'yinglar endi. Hali Ulug'bek yozmisiz? Ilohim baraka toping, okey? Yaxshilab boqing. Yaxshini ko'rishing. 30 ta sutga 24 million. 24 yarim million. Gavi olayga. Yana xudo xolasa 8 ta 10 ta qilamiz ishot. Birinchisini olish boshlashot 8 ga. Aka, buyursan yaxshi kunlarga boqing. Realni arzon bo'ldilar, narxi bunday olib qaraganda haqiqatda. Endi oga olaman baraka topish kerak. Har tomonlama. Oka 30 ta bergan taqdirda 5 mingdan sotganingizdan 150 ming pul topib. Kuniga deng. Kuniga oyiga 4.5 million, 1 million yedirib oling, 3 million. Okay? Ha, zo'r. 24 soat qulab sog'asiz bu sigirni. Umringizdan baraka toping. Otangizga rahmat. Barakasiz. Ha, shakamni xudo xolasi. Ochib keting tez. Sutni. Baxtiyor aka, sutni. Voy. Sutni bo'shashtiraman. Sutni bo'shat. Mana, mana shu moldan haqiqatan. Yana bitta sog'indi ko'rsatdik, hurmatli do'stlar. Sutga ishlayman degan akalarimizga tavsiya qilib qolamiz. Katta molimiz sog'ib ko'rsatamiz. Aka, lekin zo'r nahyos. Chiroyli bo'libdi. Puli ham, molni o'zi ham, hamma taraflama. Molni chiqarib qo'yib turinglar. O'tgandan kelganimizda ham shu yer tug'ilgan. Bolasi o'sha sutga to'yib, yaxshi katta bo'lib turadi. Gap yo'q. Yemaslarni olgan. Nasi, yemaslarni olgan. Olgan, ha? Xudo xolasi barakasi bersin. Qalbiy tuyunasiga kelinglar, hurmatli do'stlar, mollar narxi arzon qilib so'radi. Kerakdir. Qani, mana buni ham sog'ik. Yomonlik mana shu mollar. Ha, sog'amiz. Bu mol mana. Yechib chiqarib olmang. 36 litr berib turgan sigir emas. Ha, bo'ldi. Yetaylab ko'rsatib, keyin sog'ib beramiz. O'sha qo'ng'ir o'ring, uchta sog'ib boramiz, ha? Ha. Katta sutli mol, hurmatli do'stlar. 36 litr real yetdi. Kecha sog'onni ko'rsatdi, nechta berdi kecha? Ha? Kecha nechta beruvdi? Kecha 36 litr beruvdi. Ertalab 20 ta, kechpayt 16 litr. Bor. Shu mol. Kichkina joydan o'tkizib kelmaydi, kichkina katta mol. Mol baquvvat, o'ta yirik. 170 mol. Vashcha katta mol degan, haqiqatdan. Biz bor edigan mol. Sutga ishlaydiganlar olib qo'ysalar, hech kam bo'lmaydi. Keling, Jamolga apparat ko'rsating. Ha, bo'ldi. Akamiz ham shu yerda. Ana Jamolga. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Ana, shunday olaman. Sutga baraka bersin.
Ayki jeli sonamiz. Halve ileke yeliniyem bu mal var ki yeliniyem kettayı bu yemce 40 tane maaş verse gerek mi? Ama da gene 8 günler günü açılı attım abi. Kança buldu ki gene gel? Yani 15 gün buldu değil mi? 15 gün. 10 gün buldu. 10-15 gün nereye geldi? Künüge koşa uğradı değil mi lan? Sizi bakışıydı. Bakalı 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 40 gün verir. Bakalı bakalı. Hemen hızlı baku geldi. Topla doğru. Ben de 25 kilo yiyen sıkıntı, 25 kilo yoktu. O da korku aldı. Rahşap, rahşap. Gebre oluyor. Moldu gebereydi, bezdi, hemen tam anlamadım. Bu da yeri inerdi ama buralarda. Moldu. Ama şakal edin yani. Yamalık ya. Öyle mi? Şuna bir hap koyun. Şuna. Kantan be abi. Atlan da çıkıyor sana öyle mi? Varla var. Bak halası. Ben bir kere soğuk ya. Gökdelek soğuk hemen. Bakın bırakın. Halbek bu nesin çıkarın? Bu mu? İkin çıkarın ha? İki top gibi değil mi? İki top gibi rakım arasını. Halbek, geç kurtu veriyorsun arkana. Uzun ağır sizin etkin oldu ya. Uzun ha? Zaten sen... Yedirme ettim ya. Şuraya ölün ha? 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 Bola koşu verseniz 30 eken de ha? Bakayım. Tamam,
Bo'ldi mi? Sağ bo'ldi mana hurmat do'stlar, bitta o'chib ko'rsangiz. Mol yo'qda sizga lekin. Buni ham olib qo'yasizmi aka? Ya bitta bo'ladimi? Sekin-sekin-da. Qani, sutni bo'lishyapmiz hurmat do'stlar. Abi 20 ta berib qo'yib ketdilar-ku, xudo xolasin. Bo'ldi. Soatni ko'rsatib bey, o'yirim bo'laylik. Ha, soatni ko'rsating zamon ekan. Rossa mana 8 bo'ldi hurmat do'stlar. 8 da sog' bo'lindi mana shu olamiz. Aka, kechki sog'inga bugun kelib ko'rib olamansiz. 9 ta. Ko'rib olasiz mana. Kechki mana bitta soqqanda mana hurmat do'stlar, ertalab sog'on 8 da sog'ildi. Oldingmi? Sutchi akamiz mana baxt yo'lagan bu. Nomer 1 sutchimiz. Aka. Charcha qolmayapsizmi? Charchamiz, ne charchamiz? Sizlarga sut berib. Sut berib tursa charchamiz. Pul beradi. Hurmat do'stlar, mana bitta soqqanda 19 litr. Kechga nechta beradi xudo xolasa? Kecha aytadi xudo xolasa kecha 16 beradi. Kechga? Xudo xolasa kecha 16. Yesa, yesa beraveradi. Ha, shu endi boyayapti. Gazetani qo'ysangiz, siz ham gazeta beradi. To'g'ri, to'g'ri. Bola qo'shib berilsa 30 million bo'lar ekan. 36 sutkami? 35 degan, aka. 35 litr sutga? 27 million o'zi. Yo'q, bola qo'shib bering. Bola qo'shib bering 30 million. 30 million. Qo'l ichmoqchan, qarang, qo'l ichmoq. Qo'l ichvoradi. Hurmatli do'stlar, 35 ta sutga 30 million bola qo'shib beradi mana. Shoshilinglar, bunaqa imkoniyatni qo'ldan bermanglar. Molni kattaligini ham. O'ta yiringlar ekan molni. Yo'q, 800 kilo keladi. Ochilmay qo'yganman. Dahshatmi? Ko'ringlar mana, hurmatli do'stlar. Bunaqa molni qayerdan topasiz ekan. Shoshilasizlar, xudo xolasa, mollarimiz xudo xolasa arzon narxda. Shoshilinglar, mana bu mol sotildi, baraka bo'ldi, ketadi bu. 24,5 millionga 30 ta sutki. Jonim. Semiz, yaxshi ketdi. Barakasini bersin Ulug'bek, lekin mollaringizga gap yo'llagan. Pullari yengil. Va sementlar sotganmisiz? Bu sementlar o'tgan kuni keldi, uni sutini o'lchab keyin chiqaramiz. Qaysini? Ha, mana. Uni hozir Baxtiyorgan Samarqandli akamiz olmoqchilar hozir. Salon ham tashlab. U baraka u ketishyapmi? Gap yo'q. Kelaveringlar mana Halbek firmasidan mollar pullari yeng. Savdolaring deyilsin. Hurmatli do'stlar, kelganda yeb ich sog'lig'ini ko'rib olishni tavsiya qilamiz. Samaga omad, kelaverasizlar.